Target International School. Improve your self-value. Assalomu alaykum, hurmatli aziz ustozlar. Assalomu alaykum, aziz ota-onalar. Assalomu alaykum. Bugun katta hayotga qadam tashlab, katta hayajonda turgan hurmatli yoshlar, ukalar, singillar, mehmonlar, qadamingizga hasanot Toshkent shahridagi ajoyib universitetlardan biri bo'lmuş, zamonaviy universitetlardan biri bo'lmuş, TMT universitetiga xush kelibsiz. Bugun bu universitetda juda ham ko'plab insonlarni, mana shu bosqichdan o'tgan insonlarni hayajonga solgan onlarni o'tkazish maqsadida tashrif buyurib kelganmiz. Bir soatcha bo'lgan bo'lsa kelganimga bir narsaga hayronman, Bersut aka. Biz ham maktabni tamomlaganmiz, biz ham biz nimagadir so'nggi qo'ng'iroqni kutganmiz. G'alat narsada so'nggi qo'ng'iroqni kutish. Birinchi qo'ng'iroq bo'lsa tushunamiz, xo'p, bir maktabga boraman. So'nggi qo'ng'iroq kutish, endi bunda ham bir ma'no bor. So'nggi qo'ng'iroq jaranglagandan so'ng katta hayotga qadam tashlash. Va aynan ana shu tanlada bolalar, qizlar tan olaylik sho'x bo'ladi. O'zini qo'ygan joyda bo'lmaydi. Xullas, har xil vaziyatlar. Lekin bugun target xalqaro maktabini bitirayotgan yigit-qizlar to'polon qilishyapti bilmaysizlar. Hammasi odobli, hammasi menimcha xayoli o'qishyapti, hali ham o'qiyapti. Bo'lmasa kelajakdagi ta'limi haqida rejalar qilishmoqda. Va butun dunyoda o'zgarish, yurtimizda o'zgarish, hamma jabhalarda, hamma sohalarda o'zgarish, jumladan ta'limda. Shukrki, muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan, mutasaddilarning tashabbuslari bilan O'zbekistonda xususiy ta'limga berilgan imkoniyatni natijasi desak mubolag'a bo'lmas bu. Sizlar mana shu kunni, mana shu onlarni, mana shu lahzalarni balki istayotgandirsiz, bir umr esda qoladigan darajada o'tishni. Lekin sizni hayolingizda yana ilm, yana izlanish, katta hayot oldinda kutayotgan quvonchli va tashvishli kunlar. Lekin mana shunga qaramasdan sizni mana shu kuningizni, mana shu lahzalaringizni esda qolarli bo'lish uchun Target xalqaro maktablari rahbariyati sizlarga ajoyib bir tadbirni hozirlab qo'yganlar. O'ylaymizki, mana shu tadbir sizlarning xotiringizda bir umr muhrlanib qoladigan go'zal tarzda o'tadi desak, mubolag'a bo'lmas. Sizlar bilan biz shaxsan men tanishmiz. Sizlarni ko'pingizni ko'rmagan bo'lsam-da, sizlarni ko'pingiz meni ko'rgansiz. Nima orqaliki? Target xalqaro maktablarini video roliklari orqali. Mana shu ikkita tayyorlangan video rolikdagi gaplar ro'yi rost. Masalan, birinchisi Targetni 9 yillik arafasidagi qilingan o'sha intervyu shaklidagi rolik. Behzod Jalilovni anchadan buyon bilaman. O'sha gaplar ro'yi rost. O'sha yerda restoran ochayotgan, choyxona ochayotganlar qanchadan qancha pul topyapti. Bitib ketgan, haligi tushunarli yo'qotadigan bo'lsak. Behzod Jalilov ham yomon emas. Lekin siz kabi yoshlarni kelajagi uchun bu tarmoq kengaytirilyapti. Hozir ancha suhbatlar bo'ldi, kelajakda hali universitet ochish butun dunyoga boshqacha bir quloch ochishni maqsad qilganlar. Butun dunyoga chiqib, dunyoning ko'plab mamlakatlarida ta'lim tizimlarini o'rganib, O'zbekistonda tatbiq qilib, O'zbekiston yoshlari ham bir nima desa bo'ladi, padargamasligini ko'rsatib qo'yish. U ajdodlarimiz haqida mana maqtanaveramiz, bekorga emas. Biz ko'p gaplashganmiz Behzod bilan. Bu millat DNKsi o'zi qanaqa? Bu millat DNKsi bugun zamonaviy kasblarni qabul qiladimi? Yoki o'tgan bir asr sobiq ittifoq davrida bu millat faqat paxta ekadigan, bu millat faqat mol orqasidan yugurib yuradigan qilib qo'yildimi? Yo'q, unday emas. Bu millat juda shonli o'tmishga ega. Ana shu shonli o'tmish, endi Renessans uyg'onish deyilyapti. Shonli o'tmish deylik. Ana shu shonli o'tmishni qaytarish. Bu millat, yana qaytaraman, o'sha ruscha bo'lsa ham padarka emasligini isbot qilish. Endi mana shu isbot qilish yo'lidagi harakatlarda qurol sizlar. Ustozlarni quroli sizlar. Sizlar sizlarga berilgan ishonchni oqlamasangiz, afsuski u qilingan qo'yilgan maqsadlar sarobga aylanadi. Sizlardan bugun farzandlarimiz, o'g'illarimiz, qizlarimiz katta
kerak bo'lsa iltimos. Ustoz Fatih Jaloliy bir gap gapirgandilar deb esdaki. Men homilador ayolni ko'rsam o'ylanaman dedi. Nimaga? Desam, birinchi navbatda ikkita hayotning o'rtasida bu farzand dunyoga keltiradi. Onani taqdiri, ha? Ikkinchi navbatda dunyoga keladigan bu homila inson bo'lib dunyoga keladimi? Sog'lom tug'iladimi? Eng muhimi u kim bo'ladi? U bir millatini, yurtini rivojlantiradigan yaxshi inson bo'ladimi? Bir zolim bo'ladimi? Bir yomon odam bo'ladimi? Bu juda bir falsafiy narsada odam o'ylantirib qo'yadigan narsa. Meni o'ylantiradigan narsa ikkita kun. Yilda ikkita kun bor. Avval endi hozir shu bir kun o'zgardi. Lekin bir kun joyi turibdi. U kun 25-may. 25-mayda yurtimizdagi institut maktablarini yigit-qizlar tamomlashadi. U nima qiladi? Ularni bu yerda bitta odamni taqdiri haqida gap ketmayapti-da. Bu yerda bir odamni taqdiri haqida gap ketmayapti. Bu yerda ana shu bir kunni o'zida bitirganlar O'zbekiston aholisini qanchadir foizini tashkil qiladi. U qanchadir foiz yurtni masalasini hal qilishi mumkin. Va avvallari 1-avgust. 1-avgust o'ylantirardi. Endi hozir har xil kunlarga ko'chgani uchun institutlarga kirish imtihoni. Chunki u paytlarda o'sha berilgan sharoitlar, kvotalar sanoqli bo'lardi. Egasi kirdimi o'sha o'ringa degan savollar bo'lardi. Bu kunlar so'nggi yillarda xudoga shukr bo'lsinkim o'qiyman degan sifatida harakat qilgan yigit-qiz o'qiydi. Haligi omadsizlik degan narsa bu ta'limni chiqib ketdi. Omadsizlik degan narsa chiqib ketdi. Imkoniyat bor. Imkoniyat juda ham keng. Xo'sh, hamma so'zlar bugun iliq tilaklar bo'ladi. Sizlardan iltimos qilamiz. Sizlarni hozir turishingizdan, mana shu yerda umid bilan qarab turishingizdan o'zi xotirjammiz. Qanaqa xotirjamlikki, tantanamizni, o'sha tadbirimizni oxirigacha ketib qolmang. Va sizlar hozir kutasizlar doim bunaqangi tadbirlarda Ravshan Sobirov bilan Setora guruhi kelardi. Kimlar keladi? Shu shtam. Bir xil har yili qaytarilardi. Kimlar uchundir zerikarli bo'lib ketgan. Bu paytga kelib mana shu lahzalarga bunday bo'lmaydi. Bugun ham ilm haqida gaplashamiz. Bugun ham kerak bo'lsa dars bo'ladi. Bugun balki hozir kelgan gap. Bugun balki sizlarni target maktabida olgan eng zo'r darsingiz bo'lar bugun. Mana shu 2 soat ichida bo'lar balki. Iltimos qilamiz. Bu darsni boshqacha o'tkazishingizni iltimos qilamiz. Va bugun farzandlarni katta hayotga qadam tashlayotganini ko'rish uchun quvonch ko'zlari bilan o'tirgan ota-onalar sizlarga rahmat. Sizlarga katta rahmat. Chunki to'g'ri, hammada ham har xil sharoit. Kimdir ko'proq topar, kimdir kamroq topar. O'sha bor orangizda hammada ham osh toshib ketmagan. O'sha topgan tutganini shu 3-3 ular o'g'lim odam bo'lsin, o'g'lim ilmli bo'lsin deb olib kelganlar bor. Sizlarga rahmat, sizlarga ta'zim. Va farzandlar, ota-onangizni sizni o'qitishlari oson bo'lmaganligini his qilasiz degan niyatdamiz va bu sizlarga qarzga berilgan tushunarlilar bo'lsa aytaylik, qarzga berilgan u. Buni kelajakda albatta qaytarishingiz kerak. Pul bilan emas. Pul bilan emas. Va bitta ota-onangizga emas, butun boshli xalqqa qaytarishingiz kerak bu qarzni. Va gardaningizda ana shunday qo'shtirgan ichidagi qarz borligini bir umr his qilasiz degan niyatdamiz. Men Target xalqaro maktablarini hamkori mana shu maskanni bir vakillari, Temsi universitetida vakillarga navbat bersak, kog'oz tilaklarini aytsalar, anonsam, undan so'ng tadbirimizni davom etamiz. Temsi universitetidan vakillar. Marhamat. Hello everyone, welcome to our institution and congratulations on your big day. As you are here in TMC, we would like to explain you a little bit about our institution. So TMC is Technology, Management and Communication Institute. We were established here in Tashkent in 2021. So we are a very new institution, but we are part of the branch in TMC Institute in Singapore. So they were established
more than 40 years ago in 1981, so they have a lot of experience there. Our vision is to be the global academy that develops leaders of tomorrow. Our mission is to deliver future-ready students and industry-relevant courses. Our values, between many others, are integrity, professionalism, and harmony. And our founder and CEO is Mr. John Lee. John Lee has also founded other institutions and universities in other parts of the world, such as in Myanmar, Vietnam, China, and Singapore. In our faculty, we have highly qualified teachers that are eager to teach you and to show you their experience. We also have international staff, as myself. For example, I'm coming from Spain. I have already been working here 1 year, and I'm very happy. And we have mainly 50% teachers from abroad, and 50% are from Uzbekistan. We have already got many achievements, TMC in general, and as I was explaining, we have other institutions related to TMC here in Tashkent. For example, the institution in Singapore that has been operating since 1981, in the British University College in Myanmar, which has been operating since 2014, and they already have more than 700 students. We also have TMC in Vietnam since 2005, and the Beijing International Vocational School in China from 1996. So they have a lot of experience. So this is our main campus where we are located right now. Here is where all the international programs are developed mainly. And we also have other campus, which is Campus 3, and it's mainly for local programs. So we have two programs, internationals and local programs. So for you will be mainly international programs because are in English, and as I guess all of you have a good level of English, it will be great. We offer business and management, international accounting, international logistics and trade finance, computer science, and tourism and hospitality. So we have five main bachelors. They are taught in English 100%, and you also have the opportunity to go abroad. For example, with programs of 2+2 or 3+1. You can go to Singapore, or you can go also to UK. And if you're studying tourism and hospitality, you have the option of going also to Switzerland. And once you are graduated, you receive your diploma from Northampton University in UK. These are our local programs, but as I think you are more interested in international programs, as you have a good level of English, but we also have the School of Economics, the Pedagogy, IT, and also Masters on Economy. About admissions, what do you need to come here to study with us? We mainly request you two documents. We need the proof of high school education, your transcript from school to be sure that you are graduated and you passed all the subjects. And also we need the proof English proficiency, which is minimum the 5.5 IELTS or equivalent. If not, we also have here in TMC a placement test, a score which is similar to IELTS, but for you would not need it because you already passed. So you will need just to apply. You could do it through our webpage from your phone or your computer, or if you need help, you can come here and in admissions they could help you. Okay. And now my co-worker Diana will explain you about scholarships. Yeah, please help me. Okay, hello everyone. My name is Diana. I study here at TMC Institute in Tashkent in business administration, and I also work here as an event manager. And I would like to say, first of all, congratulations on your graduation day. We're really happy to have you here and to help you find out what kind of place this is where you are now sitting. I would like to tell you a little bit about our programs. And as Anna has already kindly explained to you, we offer a lot of international programs in business administration, accounting, IT, tourism and hospitality, and logistics. So, but the most important and interesting part for me personally is the scholarships, because I, as a full-time and full-ride scholarship student, was hooked by this part in particular. So if you have IELTS 7.5 and higher, you have an opportunity to get 100% scholarship here.
to study for 4 years. So exhibit A is myself. I study here as a scholarship student. And if you apply here to try to get to compete for your scholarship place, you may also become a finalist, not get into the top 10 places, but still get a 20% discount for IELTS with 7.5, or if you have an IELTS of 7.0, then you may get a 10% discount. We also offer a lot of other discounts on completion of full payment and for other academic achievements as well. So do consider applying for our scholarships, because I believe our institution offers a great chance for competitive students who are great at English to prosper and to cover full tuition fees for 4 years here. And next, please. And here is our license, the quality stamp of approval, as one may say. And as when it comes to the social life, I'm going to be the one responsible for it as an event manager. I coordinate the student society team that often does recreational activities, educational activities, sports activities for students. So a student society is a kind of independent student organization you can join if you enter TMC to participate as a leader in student social life. For example, this is our current student society team, and they do a lot of interesting activities here. Next, please. And we do also have TMC School of Volunteers. If you're interested in charity, activism, or advocating for causes you believe in, like climate change and equality, then you may join our TMC School of Volunteers and actively participate in the betterment of our community. And then next one is, we also have a career center that organizes regularly career center events, field trips to global huge companies, and trips to the corporate world to get first-hand knowledge of the industries you're studying in. So career center at TMC will help you gain that academic and professional knowledge, and also connect you with like internship opportunities and job opportunities of market leaders here in Uzbekistan. So the next one is the social life. In social life, we do have a lot of parties. We study hard, but we also party hard. And we have lots of sports events, cyber sports events, and trips as well. So if you do become part of TMC, you may expect a very bustling social life and may become a leader of any of the students' organizations that we have. So if you feel like you want to open a club or join a club, you want to party a lot or participate in many activities that we have, that might be a place for you. For now, the admission is open starting from June until the very September. So if you want to apply, you can apply to tmci.gov/apply/. So this is how you apply. The application process is very simple. It's online, and it only requires you to submit your documents and your IELTS certification, and that's it. And you will be automatically regarded as a candidate for a scholarship. So here's our contact information. Thank you so much again for allowing us to do this little quick introduction and to help us find out what kind of students we're going to have next year. We look forward to seeing any applications from you. And if you do apply, we'll be glad to receive you here. Thank you so much. Tashakkur, hamdom bo'lgan, rahmat. Xullas, shunday gaplar. Mavodo o'zingiz uchun bilib qo'ydinglar degan niyatdamiz. Endi har bitta odamda o'zining bor, nima maqsad bor, xohlasa, hali oldinda hammasi. Men mamnuniyat bilan mikrofon qarshisiga sizlar uchun biz uchun aziz bo'lgan inson va o'sha bizni kontentlarimizning qahramon sizni sizni balki haligi etalon bo'ladi-ku odam o'ziga kumir.
Tarihi xalqaro maktablari asoschisi Bekzod Jalilov taklifini olqishlaymiz. Qarsa kelinglar. Assalomu alaykum, aziz yoshlar, aziz ota-onalar. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Shu meni ovozim parvoz qilmaydi, kalonka parvoz qilishi mumkin. Xo'p. Yaxshi tilaklar hammasizlar uchun. Endi bugun Akmal akam aytganlaridek bir chiroyli trening ham o'tkazib yuboraylik. Dars ham bo'lsin. Bitta asosiy dars, mana chet elga ketadiganlar bitta qo'linglar ko'taringlar-da, chet elga kim chiqib ketyapti bizdan? Chet elga chiqib ketayotganlar balandroq ko'taringlar, balandroq unda. Kameraga tushsin. Sal balandroq tomondagi. Zo'r. Chet elda birinchi e'tibor berish kerak bo'lgan narsa nima deb o'ylaysizlar? Birinchi mana chet elga chiqdingiz, samolyotdan tushdingiz, Amerikaga, Kanadaga yoki Yevropaga birinchi e'tibor berish kerak bo'lgan nima? Kim nima? Qani diyor nima deydi? Pul? Til bilish kerak. Xo'p, men aytgan bo'lardim. Birinchi e'tibor berish kerak bo'lgan narsa sen qaysi millat vakilidansan. Mana shu juda ham muhim. Agar u yoqqa borib turib, bitta shokolad yeb turib, qog'ozini shuna chekiga tashab qo'ying, bo'ldi, siz qaysi millat vakiligingiz turasiz javob berishadi. Bordingizda aeroportdan tushdingizda haliga ikkita ingliz tilidagi so'zni bir-biriga qo'shib gapira olmayapsizmi? Ha, bo'ldi, bu qaysi millatligi ma'lum dedi. Osiyomisan dedi. Ha, ha, bo'ldi, tushunamiz dedi. Tushuntira oldim-a? Demak, qaysi davlatga borishingizdan qat'iy nazar, bilingki, sizni orqangizda butun boshli bitta millatni vakili ekanligingiz turibdi. Bu shaxsan o'zimni boshimdan o'tgan narsa. Tushunyapsizlar-a? Shunaqangi joylarda ishladik, hali o'zbek oyog'i yetmagan joylarga borib, u hududda o'zbek millati qanaqa, yashash tarzi, kiyinishi, madaniyati hammasini bittalab tushuntirib berganim bir gap bo'ldi. O'zim amalda ko'rsatib berganim o'zi haqiqiy, ha, deb tushunishdik. Tushuntira oldimmi? Demak, sizlarga juda ham bir o'zimni shaxsiy iltimosim ham talabim, chetga chiqar ekansiz, gardaningizda butun boshli bir millatning vakili ekanligingiz turgani his qilishingiz kerak bo'ladi. Borib tur yana nosvoydan chekib, hamma joy chalmanda qilmaydi. Xo'p. Endi graduation ceremony haqida gapirar ekanmiz. Graduation ceremony men necha yoshimda qilganman? 20 yoshimda universitetga kirgan bo'lsam 24 yoshimda graduation qilganman. Sizlarga bitta narsani, shu narsani olishingiz kerak. Masalan, men 2 yil universitetga kira olmay yiqilib, keyin 2 yildan so'ng universitetga kirganman-da. Birinchi kursligimda yaxshi ham 2 yil yiqilgan ekanman deb shukrona bildirganman. Sababi agar men 2 yil oldin universitetga kirganimda, men hozir qo'limda bitta papkani ko'rardilaringiz, bunaqa yurgan bo'lardim. Yo Moliya vazirligida, yo qaysir bankda. Chunki Moliya universitetiga, diplomatik universitetlarga juda ham qiziqib yurgan paytlarim edi. Lekin Singapurskiy universitetga kirdim. Birinchi kursligimda hech qachon esimdan chiqmaydi deb o'ylayman. Filippinlik o'qituvchimiz keldi-da. Biz ham xuddi shunday talabalar, yangi birinchi kursligimiz, hamma xursand talaba bo'lgan o'tiribmiz. Who wants to be an employee dedi. Hammamiz qo'l ko'tarib yuboribmiz-da. Professional employee, professional employee deb hammamiz qo'l ko'tardi. Who wants to be employer deganda, oh chort dedi, kallaga urdi deb o'sha paytda. Ana endi haqiqiy, qarang, o'qituvchini mahoratini, oddigina so'z o'yini bilan bizni fikrlash doiramiz past ekanligini shunaqasi miyamizga urgan filippinlik o'qituvchi. Ya'ni o'tirganlardan kim professional ishchi bo'lmoqchi deganda hammamiz qo'l ko'targanmiz. Kim ish beruvchi bo'ladi deganda
biz ikkilanib qolganmiz. Eh, kim qo'l ko'taradi endi? Keyin o'sha Filippinning aytgandi. Bu universitet ish beruvchilar yetishtirish uchun prezidentlar tomonidan ochilgan edi. Lekin sizlar o'tirganlar mahalliy fikrlashdan haligacha tashqariga chiqmabsizlar. Ya'ni hammalaring ish beruvchi bo'laman, ishchi bo'laman deb qo'l ko'tardilaring degandi. Nima demoqchiman? Ana shu Filippinlik o'qituvchini insayti, o'sha ichimda qolib ketgan dard bilan men ta'lim dargohi ochsam, ishchilar emas, ish beruvchilar yetishtiraman degan maqsadda ochganman o'rtoqlar. Boyagi Akman akamni videolari haqiqat. Amerikada yaxshi pul topib turgan daromadimni tashlab kelganman-da O'zbekistonga. Undan ko'ra ba'zida bo'lgan shu yig'ishtirib yana Amerikaga qaytib ketsammikan? Chunki 9 oy o'qitib, 3 oy cho'ntagimdan arenda to'lagandan keyin alam qilar ekanda. Minib turgan mashinani sotib turib, olib pulini oylikka tarqat, arendaga tarqat desa odamga alam qilib ketar ekanda. Undan ko'ra maktabda yig'ishtirib shu logistikaga Amerikaga ketsam, shu degan bir miyaga urib turadi. Chunki logistikada ishlardim Amerikada. Oylik zo'r edi. Lekin o'sha oylikni tashlab kelganman-da. Kursdoshim hali Amerikada, shu men bilan birga ketgan kursdosh hali Amerikada logistikada ishlaydi, uje katta trek kompaniyasi bor, topishi zo'r. Lekin men qaytib kelganman-da. Endi alam qilyapti. Oradan mana 10 yil o'tib ketdi. 10 yilda u qanaqa kompaniyalar ochib ketdi-yu? Men haliyam 4 ta maktabim bilan haliyam arenda to'lab yuribman-da. O'shancha alam qiladigan joyi ham bor. Lekin zavq beradigan joyi ota-onam aniga Instagram bilan Telegramga ulanib olgan ekan. Ota-onam shu ko'rib turib xursand bo'lib turadi, shu meni quvontirib turibdi-da hozir. Hozir mana 4 ta maktabdan topadigan daromad emas, shu ota-onamni xursand bo'lib turgani quvontirib turibdi. Ya'ni shu maktablarda yopib bormasdan davom ettirishimga menga motivatsiya berib turibdi. Nimani quvontirib turadi desa, erishilgan natijalar, ota-onalarning duolari, ota-onalar masalan Telegramga audio rahmatlar aytib, duo qilib turganda shuni ota-onamga tashab qo'yaman. Qarang, siz yetishtirgan farzand sizni orqangizdan rahmat olib kelyapti. Men xohlayman shu yerda o'tirgan bitiruvchilarim, sizlar ham ota-onangizga rahmat olib keladigan inson bo'ling. O'sha maktab davri tugadi, endi buyog'i trassa. Katta trassaga chiqdik. Haq shunday sal xunigroq ko'rinadi, lekin ozgina azobli. Orqasida ota-onangizga rahmat, ota-onangizga minnatdorchiliklar olib keladigan yo'l bor. Hayotda shunaqa kasblar bor. Butun xalq sizni rahmat aytadi. Hayotda shunday kasblar bor. Butun xalq sizdan orqangizdan so'kib yuradi. Bundan hushyor bo'linglar. Ertaga kasb tanlaganda shunaqa kasb tanlangki, orqangizdan kimdir so'kib yurmasin. Hozir qanaqa kasblar haqida gapirayotganimni menimcha kimgadir uji sirasi keldi. To'g'rimi? Yaqinda ham bizning maktabda bir voqea bo'ldi. Kelib turib maktabni yoptirmoqchi bo'lishdi. Lekin o'ylang, mana shu insonlarda ham bola chaqasi bor. O'sha yoptirmoqchi, bizning maktabimizni yoptirmoqchi bo'lgan, og'zidan yoptiraman deb katta gapirib olgan insonda ham farzandlari bor. Qayerda o'qitasan bolangni dedi. O'zim o'qitib olaman. Ha, yaxshi. Millatni bolasini qayerda o'qitamiz dedi. Ko'ryapsizmi? Bunaqangi kasb egalarini men rahmat aytdimmi? Yoki bizda ishlayotgan butun jamoam rahmat aytadimi? Maktabni yoptirmoqchi bo'lgan kasb egasi. Demak, nima demoqchiman? Ertaga bu trassada qaysi yo'lni tanladingiz va qaysi kasb tanlaysiz? Universitetdan xuddi maktabni ko'z ochib yumguncha universitetdan o'tib ketadi. Lekin sizda qoladigan narsa bu eng to'g'ri yo'lni tanlashingiz, ertaga umringizni zavqli o'tkazishingiz uchun kerak bo'ladigan yaxshi bir kasb. Xoh u ish beruvchi bo'lsin, xoh bu qaysidir sohada professional mutaxassis bo'ling. Lekin orqasini o'ylab ish qiling. Xalq sizdan rozi bo'ladimi? Va ota-onangizga rahmat yetkazasizmi? Tushuntira olyapman-a? Hattoki pul shunaqa narsa ekanki, agar siz topayotgan pulingiz yashab turgan jamiyatingizga foyda keltirmas ekan, u pul harom deyilgan. Eshitganmisizlar shu narsani? Eshitganlar bormi?
siz topayotgan pulingiz jamiyatingizga foyda keltirmasa, siz topgan pul harom deyin. Bu islom moliyasida yozib qo'ying. Nima uchun? Siz pul topdingiz-da, u topgan pulingiz jamiyatingizga qarshi ishlayapti. Yoki umuman xalqqa foydasi yo'q siz topgan pulni. Bo'lishi mumkinmi? Siz qanaqadir bir sayt yasadingiz-da, siz IT-shniksiz, zo'r sayt yasadingiz, lekin u saytingiz umuman jamiyatga foyda keltirmaydi. Naborot qanaqadir qaysidir millatga ziyon yetkazadi. Halolmi topgan pulingiz? Yo'q. Qaysidir kasbni egallagansiz, lekin jamiyatingizga ziyon yetkazyapsiz doimiy ravishda. Halolmi topgan pulingiz? Mana pul siyosatida ham juda hushyor bo'lishimiz kerak ekanki, jamiyatga foydasi bormi, yo'qmi degan savol o'rtaga qo'yilar ekan. Buni endi katta ustozlardan o'rganganman. Mana Akmal aka aytgandek bir kichkina hamma joyda ham gapirilmaydigan bir kichkina sizlarga insight bo'ldi. Aziz ota-onalar ham menimcha farzandingiz orqangizdan duo olib keladigan, rahmat olib keladigan bo'lishini istasangiz kerak, ha? Bormi shunday ota-onalar? Zo'r gap. Ana endi ota-onalarga tegishli zo'r gaplarim bor. Farzandini zo'r rivojlanib ketishiga ham ota-ona to'sqinlik qilar ekan, farzandini yomon yo'lga kirib ketishiga ham ota-ona sababchi bo'lib qolar ekan. Qanday qilib desiz, agar siz farzandingizga ishonmaysizmi, bilingki farzandingiz sizga qarshi ish qila boshlar ekan. Bu psixologni gaplari. Masalan, sizni farzandingiz xohlayapti bir zo'r natijalar qilishini. Lekin siz aytsangizki, o'g'lim yoki qizim, ko'rpanga qarab oyoq uzat. Senga emas bunaqa ishlarni qilish desangiz, bo'ldi, bolangiz nima qilishni boshlaydi? Ha, bizga emas ekanda. Bo'lmasam nima qilishimiz kerak? Ota bobo qilgan ishni qilsangchi deb qarang, farzandingizni oldiga chegara qo'yasiz va uni rivojlanishidan to'sqinlikka qo'yasiz. Juda ham ko'p ota-onalar keladi, to'g'ri bolalar keladi, bezdaki ota-onam chet elda o'qishga ruxsat bermayapti. Agar sizni xayolingizda o'g'lingiz buzilib ketish bo'lsa, bo'ldi, demak bolangiz buzilib ketishi aniq. Lekin sizni xayolingizda yo'q, men bolamga ishonaman, u meni yuzimni yerga qaratmaydi, bolam millatni bir vakili sifatida chet elda o'qiydi, rivojlanadi va bizni bir yurtimizga hissa qo'shadi degan fikr bo'lsa sizda, demak farzandingizga shu fikr o'tar ekan. Yana qaytaraman, agar sizni farzandingiz haqida fikringiz qanday bo'lar ekan, farzandingiz shunday shakllana boshlar ekan. Bu yana aytaman, meni gapim emas, bu kuchli psixologlarni gapi. Odam psixologiyasini o'rganib, mana shu xulosalarni berishyapti. Demak, nima qilishimiz kerak? Farzandga xoh qiz bo'lsin, xoh o'g'il, zo'r ishonch bering. Meni ham ota-onam menga ishonch berdiki, Amerikani borib tuprog'iga oyog'imizni bosdik. Amerikani borib pulini ishlay oldik. Yaponiyaga bora oldik. Chet elni ko'ra oldik. Hozir bitta ukam bor Jahongashda. Hamma davlatni o'zi kezib chiqyapti, hamma davlatga boryapti. Nimaga? Ota-ona ishonch berdi. Bo'ldi, men bolalarimga ishonaman. Ular yuzimizni yerga qaratmaydi degandan keyin bizda nima paydo bo'ldi? Bizda yana ham kuch paydo bo'ldi. Ye, ota-onam menga ishonyapti-ya deb turib, ota-onamni ertaga yuzini yerga qaratmayman degan bizning ichimizda motivatsiya paydo bo'ldi. Mana sizlarga aksariyat chet elga chiqib buzilib ketadigan farzandlar, ertaga yurtga qaytmayotgan yoshlarning ota-onalariga e'tibor bersangiz, ota-onalarning ichida shunaqangi fikr bor edi va jamiyatga nisbatan negativligi bor edi. Bolam qaytganing bilan nima bo'larding bu yoqda? Nima ish qilarding bu yoqda? Qarang, borgan sari ota-ona farzandiga mana shunaqa gaplarni gapiraverar ekan, ertaga bola ham chet elda qopga chiqarqa ketib o'ylayveradi. Bizning maqsad bolalarni o'qitdik, yo'l-yo'li ko'rsatdik, borib chet elda qolib ketmasin, qaytsin O'zbekistonga. Chet elda nima qilamiz bolalar? Tajribasini o'rganamiz, pulini ishlab olamiz, pulni yig'ib O'zbekistonga jo'natamiz va O'zbekistonda bitta tashkilot ochamiz, biznes ochamiz va xalqni ish bilan ta'minlash haqida o'ylaymiz. To'g'rimi? Meni maqsadimga qarshi ish qilmanglar, lekin men o'sha maktabda ochganimda ham aytganman va yana aytaman, bundan keyin ham 5-6 yil aytsam kerak. Ya'ni bizni maktabni bitirganlar chet elga boring, o'qing, ilmini oling, tajribasini oling, pulini olingda O'zbekistonga qaytib biznes qiling. Zo'r biznes loyihalar olib kiring O'zbekistonga. Ana o'shanda sizni xalq duo qilsin. O'shanda xalq ota-onangizni duo qilsin. Kelishdikmi? Lekin menda o'sha maktabni yopib qaytib ketish fikri bo'lgan, lekin boyaga aytganimdek,
motivatsiya ushab qolgan. Tushuntirdimmi? Agar pul ushab qolish kerakmi desiz, yo'q, uje pul ushab qola olmaydi. Chunki pul menga motivatsiya bera olmayapti. Tushuntirdimmi? Chetelga ketadiganlar, ayniqsa ertaga Amerikani ko'rib, Amerikada qolib ketaman degan bir g'oyalar kelib qolmasin-a, kelishdikmi? Kelishdikmi? Zo'r. Demak, chiroyli sertifikatlarimiz va shahodatnomalarimiz bor. Ungacha so'zga chiqadiganlarga keyingi o'rinni bersak, hammaga katta rahmat. Gapim tugamadi, vergul qo'yamiz, hali yana davom ettiramiz. Rahmat. Hammasi o'z-o'zidan bo'lmaganligini guvohi bo'ldingiz. Hurmatli bolajonlar, hurmatli singillar, hozir o'ylab turib 25 yil ashirayotib o'tkazyapmizda. O'yinga tushib, ashirayotib, chapaychalik o'tkazyapmiz. Endi nailoj o'sha 25 yillik badali sizlarni zimmangizda. O'shani badalini to'lash taqdir bu peshona. Va iltimos qilamiz, boya Behzod Jalilov aytganlaridek, o'sha qayerga borsangiz ham ortingizda bir katta xalq turganini, buyuk millat turganini unutmasdan, maqsad mana shu yurtni rivoj, birinchi navbatda to'g'ri o'zingiz rivojlanishingiz kerak. Lekin o'sha maqsadning eng yuqorisida bu yurtni rivojlantirish tursin, sizlardan yana bir bor iltimos qilamiz. Xo'sh, asta-sekin chiroyli tabriklarni, tilaklarni eshitamiz. Target maktablarini turli filiallaridagi rahbarlar, xodimlar chiroyli tilaklarni aytadilar. Ota-onalarda tilaklar, istaklar bo'lsa, bemalol tilaklaringizni aytishingiz mumkin telefon orqali. Shuhrat Usmonov Tinchlik filialidan. Qarsa kelinglar, yangisizlar. Qarsa kelinglar. Mikrofonga Shuhrat Usmonovni taklif etamiz. Shuhratamilar. Xo'p. Birozdan so'ng qoldiramiz. Maqsud Panjiyev, Sergeli filiali. Bizni zemlak. Tug'ilib o'sgan yurt ham, hozir bu yigit faoliyat yuritadigan maskan bizni tuman. Ha, o'rtoqlar, tinasi aytib qo'ying. Sizlar bilan biz maktabdoshmiz.
Ben targette okuyamam, ben targette okuyucusum var. Keçeke de yardım da, o kadar çok vakit olmadı. Targetine sergili filialı bir payet, okul merkezi koymuyor ama şu payette ben bir tırnı organ yapmam. Ve bu için hem Allah'a da teşekkür. Merhaba, yok bakalım, yok. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, hurmatli o'quvchilar, hamda o'quvchilarimizni aziz mo'tabar ota-onalari, barchalar bugungi tadbirimizga xush kelibsizlar, sizlarni barchalarni xush ko'rdik. Hurmatli bitiruvchilarimiz, sizlar bugun yana bir yangi qadamni, yana bir yangi hayotni boshladinglar, bu bilan sizlarni barchalarni tabriklayman. Kelajakda bo'ladigan har bir qadamingizlar muvaffaqiyatli, mazmunli, sermazmun bo'lishligi uchun harakatni o'zingizlar qilishingiz kerak albatta. Ta'sischimiz Bezdagi Jalilov aytganlaridek, izlanishda hech qachon to'xtamanglar. Har doim o'zingizlarni rivojlantirishda, o'zingizlar ustingizda ishlashda, hech bo'lmaganda bir kunda yarim soat vaqtingizni o'zingizlarni rivojlantirish uchun ajratishga hamisha harakat qilinglar va rivojlanishda hech qachon to'xtamanglar. Sizlar bilan bir yarim yil davomida birga bo'ldik. Kim bilandir bir yil, kim bilandir bir yarim yil davomida birga bo'ldik. Sizlarni barchalarni juda ham yaxshi ko'ramiz. Nafaqat men, balki butun target jamoasi barchalarni hurmat qiladi. Yana shuni aytmoqchimanki, sizlar bugun bitiruv kechasini o'tkazgandan keyin, ya'ni sizlar uchun target eshiklari yopiq degani emas. Xohlasa sizlar bir umr target davom etadigan bo'lsa, sizlar bir umr targetga hech qanaqa taklif nomasiz, hech qanaqa ruxsatsiz kirishinglar mumkin. Sizlar uchun target maktablari, barcha filiallari xohlasa kelajakda ochiladigan barcha filiallarning darvozalari Bas bosh direktorsiz, bosh direktorman. Target bosh direktor. Hurmatli ota-onalar, sizlarga ham juda ham kattakon rahmat aytamiz. Shunaqangi bilimli, bilimga chanqoq farzandlarni dunyoga keltirib, ularni tarbiyalaganinglar uchun. Bularni har birtasi kelajakda eng yutuq, eng yuksak marralarga erishadigan biznesmenlar va biznes ledilar bo'lib chiqadi inshaalloh. Buning uchun sizlar ozroqqina ishonsanglar va ularga motivatsiya bersanglar bo'ldi. Bugungi bitiruvchilarimiz, sizlarni yana bir bor tabriklayman. Bayramingizga muborak bo'lsin. Xo'sh, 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 xo'sh. Tashakkur. Yo'stiga nima xursand qildi aytingmi? Bu davrada umuman targetda rahbarlardan tortib ustozlar ko'pchilik aksarlari bir o'rta yoshdan pastdagilar ekanligi bizni mamnun qildi. Endi katta yoshli odamlar xafa bo'lishmasin, bu hamma emas. Lekin jamiyatimizda ma'lum bir holatlarda rivojlanishni ham orqaga tortib turgan faktorlardan biri ma'lum bir joylarda o'sha mahkam o'tirib olganlarda yo 80 yoshlarga yo'l berish kerak. Bu bugun targetni mana shunday bo'lishi O'zbekistonda ma'lum bir vaqtda yo'l berilmagan bo'lsa ham qarang, yo'l berilmagan bo'lsa ham iltimos qochib turing deb Behzod Jalilov harakat qilganini samarasi bu. Va alohida diqqat tortirayotgani o'sha bitta narsa, kelajakda men sizlar ham katta bo'lasizlar-da, kelajakda sizlar katta, mana shu gapni eslab qolinglar. Bugun dars dedik-ku, kichkina eslatma. 60 ga kirdinglar bo'ldi. Yig'ishtiringlar. Bir chetdan turib bir maslahat berish mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Lekin mana 40 dan o'tgan odam gapiryapti sizlarga. O'sha hali ham bor-da, o'rin bo'shatmayotganlar. Yo'q. Bu yerga yetishib kelyapti, zo'r mutaxassislar yetishib kelyapti. Ular rivojlantiradi. 5 yillardan buyon o'sha ajratilgan pulni sekin yo'q-yo'q qilib, vaqt o'tkazib yurishdi. 25 ga kirganda borishgan, 80 ga kirishdi hali ham. O'shatda ilmiy unvonlar ham bor, lavozimlar bor. Uchastkalar bitgan, dachalar bitgan, mashinalar bor, qatar-qatar hammasi joyida bo'ldi endi. Deyish kerak, unaqa deyishmaydi. Shuning uchun hozir bugun mana shu so'nggi qo'ng'iroq plus darsdan foydalanib aytmoqchimanki, o'sha yoshlarga yo'l berilish kerak va endi hamma ham chet elga ketmayapti-ku oralarda. O'zbekistonda o'qiydiganlar ham bor. O'sha Behzod Jalilov bosib o'tgan yo'lni qanaqadir qismlarini bosib o'tishga baribir majbur bo'lasizlar. Joy berilmaydi. Tortib olinadi. Xususan O'zbekistonda shunaqa. Joy berilmaydi, o'rin bermaydi. O'rin berilish uchun u ketish kerak bu dunyodan. O'g'li bor,
jallari bor, tayyorlab qo'ygan. Shuning uchun sizlar katta iqtidor bilan yaqinda shunaqa bir fikr tug'ildi-da. Shunaqangi bir to'xtamga keldik. O'zbekistonda so'nggi yillarda ma'lum bir sohalarda yaxshi mutaxassislar chiqayotgan ekan, lekin fikrlaydigan bolalar kam emish. Fikrlaydigan odam bo'lishingizni xohlaymiz. Bitta sohada emas, o'zim hayotda zo'r fikrlaydigan inson bo'lishingizni xohlaymiz. Olg'a, faqat olg'a, olg'a, olg'a. Va hozir men tabrik uchun taklif etmoqchi bo'lgan inson ham oldin masalan rektor desa, prorektor desa, direktor desa, albatta bu majinda qorni bor, katta kishi kelardi, soch ketgan, ko'z oynagini zo'rga taqib, deb bir soat gapiradigan odam kelardi. Hozir target xalqaro maktablarini bosh direktorman deb tanishtirgan, hayron bo'ldim, o'quvchi bo'lsa kerak bo'lgan. Men ma'muriyat bilan Ahror Xo'ja, Rahmat Xo'ja taklif etaman mikrofon qarshisiga. Agar mabodo tanimasanglar, tanisha olinglar, sizlar bosh direktoringlar. Qarshisiga. Marhamat. Assalomu alaykum hammaga. Bugungi tadbir, bugungi kun bilan abituriyentlarimizni, ularning ota-onalarini tabriklayman. Menga taklif berishdi. Demak, to'g'rimi? Abituriyentlar vaqtingizni bo'lsangiz deb. Ana qalat misol uchun Ahmedov Ahad 31 yoshda 32 yoshda bitiruvchimi? Mana shunaqa ishxonalarda bosh direktor bo'lish mumkin. Qana qilib o'zini sohasini mutaxassis bo'lish mumkin? Shunaqa bo'lishsiz deydi. Buni chetda aniqlab olishim kerak, o'zimni qanchalik tanishtirishim kerakligini bilish uchun. Bitiruvchi. Mani o'zi umuman Instagramda ham, YouTube'da ham, Telegram'da ham hech qayerda ko'rmagan. Men haqimda ma'lumot bilmaydi va nima ish qilishimni ham bilmaydiganman. Qanchaligini bilib oling. Chotki, demak, hozir tanishtirsa o'zimni zerikib qolmaymiz. Xo'p, ismim Ahror Xo'ja. Yoshim 32da, inshaalloh. O'zi asli Toshkentda tug'ilib katta bo'lganman. Ma'lumotim bo'yicha Jizzax universitetini bitirganman. Bundan keyin O'zbekistonda tadbirkorlik oliy universiteti, oliy maktabi degan magistratura bor, bilsangiz. O'sha joyni bitirganman. Koreyada xalqaro MBA bitirganman. Dunyoda 486-chi o'rinda turadigan universitet bitirganman. Ya'ni top mintalidagi universitetda. Va yaqin 12 yildan beri ta'lim sohasini tizimlashtirish va yurg'izish bilan shug'ullanaman. Bitta lifehack chet elga ketadiganligim zo'r ishlaydi, o'zimizda qoladiganligim zo'r ishlaydi. Oramizda o'zimni xarajatimni o'zim qoplab, undan ortganini uyimga ham yubortirsammidi talabalik paytimda deb niyat qiladiganlar bor. Bolalar. Qancha? Odatda qizlar ham bo'lishadi, to'g'ri. Zo'r. Demak, bunaqa niyatligi bor. Bitta voqea aytib bermoqchiman. Bundan 11 yil oldin universitetga kirganimda diplomatga kirganmasdik. Kontrakt 2.5 ming dollar bo'lgan. Lekin to'lash pulim bo'lmagan. Uydan so'raganman, kontrakt to'lash kerak, shunga pul bormi, yordam berasizmi desam. Afsus, o'g'ilcha, siz 12 yoshda oxirgi marta siz oxirgi 500 so'mingizni olgansiz. Hozir o'sha 20 yoshga kirdingiz. 8 yildan beri uydan pul olmaysiz va shu an'anani buzmaymiz. Pulni topsangiz o'zingiz to'lab o'qing, topmasangiz ana ishingizni qiling. Men 12 kun faqat qarz so'rash bilan shug'ullanganman. Unga borganman, bunga borganman, 50 ming so'mmi, 1 million so'mmi, 300 ming so'mmi, hammadan qarz yig'ib, kontraktimni birinchi semestrimni to'lab yopganman. O'sha ularib ketgan, bu yog'iga hammasini yopib ketish bo'lgan. Endi qanaqa qilib qilgansiz shuni? O'zingizni pulni qoplab olmaysiz-ku, siz qatadir maxsus joyda ishlamasangiz. Tasavvur qilinglar. Bitta voqeada mana reja qo'yishni, maqsad qo'yishni boshlanish. Bitta tasavvur qilamiz. Imkon bo'lsa, mana shu yoshlarimiz bitta ko'zimizni yumaylik boyagi narsa. Ko'zimizni yumaylik, yumtiraylik ko'zimizni. Yumamiz, yumamiz, yumamiz. Tasavvur qilinglar, oradan 80 yil o'tib ketdi, 90 yil o'tib ketdi. Sizlar uyingizdasizlar. Qara chol kampa bo'lib ketgansiz. Bola chaqalaringlar bor, nabaravaralaringlar bor, qo'shnilaringlar bor. Hammasini uylar oldiga yig'ib olgan. Yig'ilib olib, hammasini yonimizga tashlab ketganmizda. Nechun tumita kelar hamroga birinchi marta Yorbekning qo'shi chiqsin deb turib, qizimiz yetib qoladi deb turib. Hayvonjon qasa sherdi. Sizo filan qasa sherdi. Yig'ilib, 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 qo'ngrab, qo'ngrab, qo'ngrab yig'ilib. Berib qo'ydik, berib qo'ydik deyishyapti. Siz tushunmaysiz. Bu yoqqa, bu yoqqa qarasangiz, ichkarida sizni aytingiz olib chiqib, tobutga olib tushyapti. Tobutga solib, okirib, so'rib, joyi ochib ketyapti.
o'sha paytda sizni shogirdlaringiz, qo'shnilaringiz, tanishlaringiz, navaralaringiz hamma o'ylardi. Shu odam yaxshi odam edi. Shu yurtimizga mamlakatimizga yaxshiliklar kelgan. Ta'lim sohasida yaxshilik kelgandir, mehnat sohasida yaxshilik kelgandir, qurilishda yaxshilik kelgandir, kiyim-kechakda yaxshilik kelgandir, oziq-ovqatda yaxshilik kelgandir. Endi o'zimiz aytsak bo'ladi. Mana shu sohani tanlab olganingizdan keyin aynan shu sohani ustasini oldiga borasiz. Mutaxassis bo'lish kerak, professional bo'lish kerak, mana Nobel atillari bo'lish kerak. O'sha odamga shogird tushasiz. Yo'li u odam har doim vaqtda qiynaladi. Bo'sh vaqti ko'p bo'lishini xohlaydi. Tadbirkor odam borki, rahbar odam borki, bo'sh vaqti ko'p bo'lishini xohlaydi. Siz eng zo'r narsangiz nima bilasizmi? Vaqtingiz bor. Ularda yo'q narsa, ularda vaqt yo'q. Pul bor, sizlarda baxt bor, pul qo'ydi, kerakmi senga, o'zingni qiynab nima qilasan? Siz ortga tortdingiz. Xulosa, sohani tanlab oldingizmi? Yoningizda atrofingizdagilarni tanlashni boshlang. Aka-ukalarimizni biz tanlay olmaymiz. Sinfdoshlikda mana bitiryapmiz. Lekin do'stlarni tanlashimiz mumkin va do'stlar degani har doim ham tengqur degan ma'noni anglatmaydi. Men o'zimdan 10 yosh, 15 yosh katta do'stlarim bor. O'zimdan 10 yosh, 15 yosh kichkina do'stlarim bor. Do'stlar degani sizni maqsadingiz yo'lida birgalikda siz bilan olg'a bosa oladigan odamlar. Yaxshi yo'lda ketyapsizmi? Yaxshilab ushlab oling. 5 ta shu kim mahkam ushlab oling, darsh keting. Boshqalar bilan do'stlashmaymi? Yo, hamma bilan do'stlashavering. Lekin vaqtingizni ko'pimini kim bilan o'tkazmoqchisiz, shuni aniq tanlab oling. 10 yildan keyin bormoqchi bo'layotgan joyingizni aniq tasavvur qilib, shu joyga borgan odamlarni yo shogirdlari, yo o'sha tengqurlaringiz bilan yuring. Lekin men sizga aniq bo'lsin, shunda 10 yil o'tib ketgandan keyin hammam joyiga yetib keldingiz. Men 14 yoshligimda oradan 10 yil o'tsa, qolib ketaman deb o'ylaganman. 24 yoshimda boyib keta olmaganman. Bilasizlar nimaga? 14 yoshimda men guruchchilik qilardim, yuk tashuvchilik. Golden Rose degan parfyumeri bor ekan, bilsanglar, Turkiyadan kelib, biz O'zbekistonga tarqatardi. O'sha yerda guruchchi bo'lib 100 dollar olib yashardim. Buning 3 tonni yuk tashirdim. Men tushunmasdim, nimaga bunaqa kam oylik olishim. O'sha payt eng katta pul kupyura 1000 so'mlik pul bo'lardi, menga bir pochka berishardi. 110 ming so'm, 100 dollar shunaqa payt bo'lardi, bu 2006 yilda hali biroq. Lekin bitta bolani qarasam, menda taxminan 10 yosh chiqibdi. 16 ta boshqa pul berishgan. Ya'ni men 100 100 qancha ming dir olsam, 16 1600 ming qancha dir olgan. Bu degani 1600 dollar atrofida pul olgan-da u. Men tushunmaganman, nima bunaqa pul olyapti bu deb. Men so'raganman, erkin aka deganman, o'zim rahmon rahbarim bor edi darsda. Shu ishxonada eng ko'p ish qiladigan kim degan? San degan. Eng kam oylik oladigan kim degan? U ham san degan. Men tushunmaganman, nima bunaqa deganman? Ani odam nima mendan 16 bora ko'proq deyapti. U aytgan, "Sen bizani tovarlarimizni Turkiyadan, Erondan, Chexiyadan olib kelib, rastamoshga bera olasanmi?" degan. "Yo'q" degan. "Sen kompyuterda o'tirib, men programma ishlab bera olasanmi?" degan. "Yo'q, men kompyuter kesni bir qiz payt." 2006 yil. Kimlardir balki o'sha payt to'g'rimagan bo'lsa. "Men to'rtta tilni bilasanmi?" degan. "Men yo'q, bilmayman" degan. "Ko'rdingmi, men 100 dollar topganing?" degan. "Men o'sha yerda tushunganman." Ha, har doim ham usyerni kuchli, doim ishlagan ko'p pul topadi yoki muvaffaqiyatli bo'ladi degan emas ekan. Aql bilan ishlash kerak ekan. Aql bilan ustozlaringiz qilayotgan ishni yo'lini qilishingiz kerak ekan. Chunki dunyoda uch xil toifa bor ekan-da. Birinchisi 2% odam ekan. Nimadir ishni boshlab, sirasi tashlab qo'yarkan. Yerda shampiy bo'lib turar ekan. 97% bor ekan. Harakat qurar ekan, harakat qurar ekan, harakat qurar ekan, lekin yetib tushar ekan. Yana harakat qurar ekan, harakat qurar ekan, yana yetib tushar ekan. Endi 1% bor ekan. Ular tikka raketa go'sha tushib ketar ekan. O'sha boshqa ikkitadan farqi nimaga uni tikka uchib ketadi desa, uni ustozi bor ekan. Yig'ilayotgan paytda tushib qolar ekan. To'g'ri yo'l ko'rsatadi. Noto'g'ri ketayotgan bo'lsa, hech bo'lmasa, "Oy, kuyasan" derkan. Bormi kuyasan deb to'xtatib qolar. Shaxsan shu narsani men o'zim boshimdan o'tkazganimdan keyin nima bo'lgan bilasizmi? O'sha 100 dollar topayotgan bola nimaga chiqdi? 2020 yili mana noyabr oyidagi oyligim 12 ming dollar bo'lgan oyiga. Bu nima evaziga? Keksa oylik bo'lmaydi mana. Kesin ishxonaga 12 ming dollar maslaga beraman degan ish chiqdi. Bitta ishxona qarzga kirib qolgan bo'ladi.
من اون تیزمینو خورشم کری، خرزن چخرشم کری، 700 میلیون خرزده بگن و چخر بیرسن پرانچه بونوز بیره من دیگن و اون اقا کب بگن، 2018 یلده هم یه رو پیگ بگن یعنی تیزمینو خورب، خیزدر جای سوده سنو کترب، یکی تحت بلن جای خویب پروست تک روزن درگن بوزگم یخش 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 بونوزده بیرش باشدش کرد، گوش پایده خلاصه، یخش متخصیشی که بوزیم یاردن بیرسیز سرز اوزیزی اردیزی تفالت کنسیز استازه کنده یلون قیگن حالده اگر اوش پایده برارت بر استاز محکم شه مگن بگم ده آخر که 17-18 یل اوش استازه یوردن یور مگن بگنم ده بلمانم و بیزده گیت کرلرده بلکه منم خلی هم گروشچیلی که یورگن بارشی مکمید خلاصه استاز تاپمز ساخه تلیمز بر استاز تاپمز اکی اطراف مختمزی بز مقصد دی یورد کرلگی سرکلیمز انشاءالله سلانه او ایلدن که هر بر ایلانه زور زور مرلگه ایرشکن ایلانه گرش نصب سن همه رحمت سلام علیکم سلام قایل قایل رو بچه قایل خوش دوام ایتمز یعنی تلکلرنی ایشتش اوچون Endi o'quvchilar ham, bitiruvchilar ham tilaklarini aytadilar. Sergeli filiali bitiruvchilariga so'z beriladi. Diyorbek mikrofonga taklif etamiz Diyorbek. Marhamat, qarshilaringizlar. Men bolani tanidinglarmi? Shirafi olish yaxshi ko'raman. Shirafi kelsin. Shirafi olish yaxshi ko'raman. Qoyil. Assalomu alaykum hammaga, hurmatli ota-onalar, o'qituvchilar, direktori. Hammalarni ko'rib turganimdan xursandman. Men shu maktabni 11 sinf bitiruvchisi Diyorbek Namozov bo'laman. Nutqimda bo'ladigan kamchiliklar uchun oldindan hammalardan uzr so'rayman. O'zbek tilida nutq qilishga tayyorlanmagandim, ingliz tilida tayyorlangandim. Lekin hozir Akmal Mirzoni oldida ingliz tilida gapirsam g'alati bo'lib qoladi deb o'yladim. Shuning uchun o'zbek tilida davom ettiraman. Nutqimni boshida avvalambor bu maktabning direktorlari, avvalambor Behzod Jalilovga va butun target maktablari direktorlari, ma'naviy ma'naviy ishlar bo'yicha o'rinbosarlari hammasiga, o'qituvchilarga rahmatimni yetkazib qo'yaman. Men ushbu maktabda 3 yildan beri o'qiyotgan bo'lsam, 3 yil davomida juda ham ko'p o'quvchilar bilan tanishdim, juda ham ko'p do'stlar orttirdim. Hozirgi kunda qanaqadir muvaffaqiyatga erishgan bo'lsam, buni hammasi natijasida o'zimni orttirgan tanish bilishlarim va o'qituvchilarim orqasidan deb o'ylayman. Menga aytishdi hozir chiqib turib shunchaki 3 ta maslahat bergan bo'ldi deyishdi. Men beradigan 3 ta maslahat do'stlarimga, o'zimni tengqurlarimga nima bo'lgan bo'lardi? Birinchisi, doimo o'zingizlarni komfort zonangizdan chiqinglar. Agar komfort zonangizdan chiqmasangiz, sizlar rivojlanmaysizlar. Men 9-sinf paytimda Navoiydan o'zimni komfort zonamdan chiqqanman va Toshkentga kelganman target maktabiga. Bir o'zim 15 yoshimda kelganman. Va keyingi beradigan maslahatim qanaqa bo'lgan bo'lardi? O'zingizlarga o'xshagan like-minded people deyishadi. O'shunaqa o'zingizlar bilan bir xil fikrlaydigan odamlar bilan ko'proq do'st bo'linglar. Ularga yaqinroq yuringlar. O'shanda sizlar rivojlanasizlar va ular bilan hozir Abror Xo'jayev aytgandek rivojlanasizlar. Davay-davay bir-biringizga maslahatlar berganingizdan keyin rivojlanish o'shanda bo'ladi. Va oxirgi bo'ladigan narsa, sizlar boradigan joyda doimo hamma narsa tayyor, hamma narsa zo'r bo'lmaydi. Har xil joyga borasizlar, masalan, men masalan Garvardga borishni xohlaganman. Maktabni masalan 30 ming dollarlik maktabda o'qishni xohlaganman. Chunki u yerda ko'rganman atmosfera, men o'qigan 16-chi maktabdan 30-chi maktabdan yaxshiroq bo'lgan. Lekin menda unaqa sharoit bo'lmagan u maktabga borib o'qiganim. Ammo nima qildim? Tarixga keldim, o'qidim. Ularda bor atmosferani o'zimni tengqurlarim bilan yaratishga harakat qildim. O'zim sinfdoshlarim Najmiddin, Ulug'bek Javlon Timurlar bilan birgalikda student union tashkil qildik. Bolalarni o'tgan yili universitetga topshirishlariga yordam berdik. 50 tadan ko'p to'liq grantlar yutdik. Juda ham dunyoning top universitetlariga kirdik. Men o'zim ham dunyoning 20 talik universitet hisoblangan University of Torontoga 100% grant yutdim. Rahmat hammaga. Rahmat qoyil lekin ta'sirlantiradigan gaplar. 100% grant bilan dedimmi? Qoyil. Bitta voqea esimga tushib ketdi-da, endi ko'pchilik esidadir, yoshlarimiz bir uyda ota-onalar bilishadi. Bitta stereotip bor-da, hali ham bor. Talaba desa gado keladi hayotimizga. Rostdan talaba desa boy bo'lasiz bo'lsa ham
Ya sen studentsen az bugün. Zenge mukulması yok yok yok. Ya studentlik ceza arayıydı. Biz uzak yıllar. Aslında oylap karar. Millet olarak, millet olarak. Mesela aytaylik serfarzand halk. Barada neşede farzand var. Üylengen balası var. İşte pul tapış gereği bugün balaga pul verilgen de ota ona. Peki okuyarken balaga ya bu student gibi uğradı. Yok, o aslı o şu student gibi verilmiş gereğiyken mi? Diyeyim ben de. Şimdi onunla o aldırma verilmiş gereği. Fakat pulmaz. Pulun uzunmaz. Ondan itibar, bilim, vaka kaza. Oşa bizim hayalimizdeki stratejik içinde fakat o yerde talebelerini çöntegi kaşabıma yönelken. Miyem kaşabı yönelken de uzun da oylayıp karasay. Şimdi miyem kaşabı geldiği için bugün bana kanka alıge ne dedi? Haletler. Ve bugün ben bir narsa ki işan durmayın ki, emin bulup durmayın ki bugün sizler talebe böyle sizler de ana şunu de odamı rahmını kildiradırken talebe bulması gelinlerini isteyiniz. Odam sizlerini koruyken de rahmını kilmezsin. Misal için kıvızıdaki gap prikolda bir kor gelmez de Rolton'un sinonimi talebe de. Ya ne doğru mu? Rolton deseniz talebe gelirdi. Odamı hayalı gelmezse kayadır işle bölge nardikar gelirdi. Yok, onda bir buluş gelemez. Onda bir buluş gelemez. Az bir doktor bile yapmış geldim. Uzbekistan'da 40 plus yaştaki odamların aksarısı oşkozon yazvas kasalligini talabalikda orttirib olgan. Fakt bu. Bitta katta shifoxonani glavrachi gapirgan. 40 plus 5-6 yil oldin gapirgan. 40 plus yoshdagi odamlarni o'sha oshqozon yazvasi 95% talabalikda orttirgan. Biz o'ylaymiz, istaymiz talaba desa bir bechara kelmasin. Sizlarni bir hozir axloqcha zo'r gaplar gapirdilar. O'sha bezotam gapirdilar. O'qiyotgan vaqtda chet eldan bu yerdami pul topishga to'g'ri keldimi? Topish kerak. Faqat o'qish kerak, o'qish kerak. Aniga nima gap bor? 4 yil senga o'qish uchun berilgan pulni keyin topasan, bolam. Qurtib, qurtib qolishdi. Talaba pul topsa gunoh bo'ladi deganday. Yo'q. Imkoniyat bormi? Yo, imkoniyat yo'qmi qidir? Al imkoniyat bormi topmas. Imkoniyat yo'qmi qidirish kerak. Haligi bu kinolarda endi tarasaki bezotaki bu o'sha davr singdirganda bizni xalqimizni miyasiga o'sha davr singdirgan o'sha aka Sharifdami nima qancha buqa qancha bo'lsa bu buqa emas bu diplom Xolkis qancha bo'lsa Xolkis Toshkentda o'qiyapti deydi-ku singdirilganda dada salom pul tamom degan yo'q Allohdan so'raymiz bundan buyog'iga bunaqa narsalar bo'lmas va hayolim kelardi o'sha paytlarda yoshligimda chetda ham shunaqa ekan misol uchun Gollivud filmlarini ko'rib qolsak va hokazo Bollywoodda bor. Bollywoodda hali ham shunaqa, bundan keyin ham shunaqa bo'lsa kerak. Chunki mamlakat iqtisodiyoti, umuman ijtimoiy ahvol va hokazo. Gapirsa gap ko'p, boshqalar ham gapirsin degan maqsadda Umidjon Xudoyberganovni mikrofon qarshisiga taklif etaman. Xo'sh, Sebzor filiali sizlar bilan zo'r gapga kelyapti-da. Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar. Hurmatli bitiruvchilar, talabalar, ustozlar. Kelganinglar uchun hammaga kattakon rahmat. Barchalarni shunday bir quvonchli kunda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Hayajon bor, sizlarga o'xshab bizda ham. Keyin kunlarda ham birga turib so'z yota olmaganingizda ustozlaringiz yonimizga olib tushib, dars qilmaganingizda olib tushib darsdan qochayotganingizni olib tushib va shu kunlarga yetib keldik. Allohga shukr. Undan keyin ham ota-onalarda har doim yuzini yorug' qilib, hamisha shularda nomiga rahmat eshitiradigan farzand bo'lib, ustozlarimizga ko'p ta'lim berishdi. Biz endi hali sal yoshlik qilsa kerak ta'lim berishga, lekin aytamizki, qayerda bo'lsangiz ham, chet eldami, O'zbekistondami, haqiqatan ham ustozlar aytganda yoningizga shunaqa bir insonlarni yig'ingki siz ularga qarab qo'shilib ketmang. Siz o'zingizni yaxshi tarafingizni ularga o'tkazishga harakat qiling. Siz temirchi bir yaxshi insonga ustozlar aytgan, sen temirchi bo'lmagin, seni hidingdan qochishmasin, sen atir sotuvchi bo'lgin, senga talpinishsin degan.
xuddi o'shanda siz ham bir yaxshi xislatlaringizda to'g'ri so'zmisiz? Atrofingizdagilar ham to'g'ri so'zlaydi o'rgansin. Filial qilib uchga bo'lib taqdirlaysiz. Atrofingizdagi yolg'onchilar sizdan o'shanga qarab ketmaydi. Siz chet eldagi o'rtoqlaringizdan o'zingizga shunaqa o'xshatishga harakat qiling. Sen qayerlisan deb so'rasan. O'zbekistonlikman deng. Sen qaysi din vakilisan, musulmonmi? O'sha narsaga tortishga harakat qiling. Ko'p vaqtingizni olmaymiz. Kattakon rahmat kelganinglar uchun. Ushbu kun bilan hammalarni tabriklaymiz va doimo omad sizga yor bo'lsin. Naqa quvonchli kunlarda, naqa g'alabalarda Xudo xolasa Allohdan doim sizga hamroh qilsin. Rahmat. Rahmat, rahmat. Keling, keling. O'z maqsad shu edi, ota-onalarga navbat bermoqchi. Qarsaginglar, qarsaginglar. Ota-onalar chiqmoqchilar. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Keyin, keyin, keyin. Ola endi bir kiymasangiz bo'lmasa ekan. Qarsaginglar. Oldin bolaligimda medal faqat urushga borsa beradi deb o'ylardim. Yo'q. Mana bunday mehnat faxriysi bo'lish, ilm bilan shug'ullanish, boshqa har bitta sohada muvaffaqiyatlarga erishish odamni ko'ksini mana bunday medallarga to'ldiradi. Marhamat. Rahmat. Bugun mana avvalambor assalomu alaykum. Hurmatli mehmonlar, ota-onalar, aziz bolajonlar, qizlarim. Bugun haqiqatan ham ajoyib bir tantana. Bu yodda qoladigan, nafaqat yodda qoladigan. Bu kelajakda endi mana shu bugungi qilayotgan tantanaga mas'uliyat bilan qarab, bizga shunchalik e'tibor beryapti ustozlarimiz. Qolaversa, prezidentimiz tomonidan yaratilgan sharoitlar, buni qoplash kerak. Buni qoplash uchun bizda mas'uliyat bor. Biz o'zbek o'g'lonlari, biz o'zbek qizlarimiz, bizda g'urur bor, bizda oriyat bor degan shu bir so'zlarni esdan chiqarmasdan harakat qilish kerak. Endi men qisqacha o'zimni tanishtiradigan bo'lsam, men oliy ma'lumotliman, albatta 1969-yil 10-sinf bitirganman. Hozir yoshim 72da. 4 yil bo'ldi pensiyaga chiqqanimga. Voy aytdi, 80ni kutib o'tirmasdan pensiyaga chiqing deb. Men pensiyaga zo'rga chiqqanman deb, men javob beringlar bo'ldi deb. Endi mutaxassis bo'lganmizda. Mutaxassisligim energetika sohasi. Biz Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasida bitta joyda 46 yil ishladim. Va o'sha joyda 2012-yil birinchi prezidentimiz tomonidan O'zbekiston qahramoni degan unvonni berishga sazovor bo'ldim shu yerda. Bu yerga kelishimdan asosiy maqsad meni nevara qizim Mirza Ahmedova va Mohira mana shu maktabni bitiryapti va mana shu maktabdan kecha kechqurun eshitganim bo'yicha 6 medallarni bolani tanidilaman bolani taniganlar yozib yuboringlar kim bu bizning oilamizda endi 2 oltin medal bor. Voh. Endi men bu yerda ko'p gapirmoqchi emasman. Albatta, mana ustozlar, so'zga chiqqanlar juda ham bir ta'sirchan, juda ham bir mazmunli, juda ham bir mohiyatli va esda qolar gaplar, nasihatlar aytildi. Bu hammasi haqiqatan ham bu hayotda ayniqsa yoshlarimizga aytamiz, oldlaringga chiqadigan narsalar, shu hodisalar bunga tayyor bo'lish kerak. Bu tinchlik hozir zamonimiz. Mana shu tinchlik uchun ham kurashish kerak. Kurashish uchun unga bilim kerak. Sabr, qanoat kerak. Qanoat kerak. Va albatta mana shu maktabda ustozlar aytgan nasihatlarni qayta-qayta eslab turish kerak. Biz mana shu bir bugun nuroniy bir oqsoqol sifatida hayotda ko'p sinovlarni o'tkazdik. Voy aytishdi, bu yo'l to'g'ri yo'ldan iborat emas, o'nqir chunqir joylari bor. Jozibali joylari bor. Ko'zingizga chiroyli ko'rinadi. Lekin o'ylash kerak. Professional
bu maaşımızız, oşa profesiyanı mahkem uçlaş gerek. Oşa profesiya sizlerge şu yürekke çiz etip teriş gerek de. O da ifade etken de. Başka narsalar kulağa kırmaydı. Üydeki tırıçılıkta kıldıydı ya bunu ay, men etkendi kıldıydı o tane. Ya ki ortakların tanışlar, bilişler. Yok, men bana şu yol tanıdıken ben. Kaç sefa buluştan kattığınızda? Bu talim sefası buladı mı? İktisadiyat sefası buladı mı? Siyaset sefası buladı mı? Ve bana şunda eğer fıdayı olup can kuydurmasaların bırak neticeye marraya eriş kıyın. Ve aynıksa bir de sizlerde bizge hoşçakalın aksakallar, nuraniler biz şimdi işanç bilen, kamil işanç bilen aytalamız ki bana şimdi közü yanıttırken bizde farzantlarımız var. Bizde devletimizde, bizde yurtimizde şimdi işançlı kollarda buladı. Dip hatırcam kongulu bilen yaşayınız. Ve bunu sizler albette ahlayısılar ve bunge masuliyet bilen karayısılar deyip ümit kılamız. Ben bugün körüp bana şimdi işanım turup ben. Hakikaten bana şimdi yaşlarını körüp durup yani yaş bugün geledi. Odamda gayret, şicaat buluş gerek. Tınmaslık ki gayret, şicaat. Keçeni keçe, kündüzü kündüz demeyin. Mihnet diken odam yine bir kalabaya, bir yutuka erişedi. Özü bularçılıkla yaşasak olmaydı. Bugünkü hayatken bana şimdi kaşana, imaratlarda kuruş, öz özden buganı yok. Bunga yurtimizni, xalqimizni, prezidentimizni qanchadan qancha kuchi, mablag'i sarf bo'lgan. Ularni oqlash kerak. Biz bizning yoshlarimiz hech kimdan kam emas. Bizda hech kimdan kam yoki bir kamsitadigan joyimiz yo'q. Bizda avlodlarimizga butun mana shu turizmga kelganlar gapiryapti. Havas bilan qarayapti. Bunaqa tarix, bunaqa avlod boshqa joyda yo'q. O'zbekiston o'zi o'zbek tili özünün madaniyatı, ata babalarımız, bizde o şey, avlatlarımız kurtetken hizmetlerde izleyinler. Bunlar da kanı bizi kanımızda akı yaptı. Ve bana şu, prezidentimizde en sizlerden soracağını ve bana şunu gelecekte bizde farzantları tarlaştık. Hiç nesin ayamazdan bana şimdi mablakları sarplı yaptı, bunu kadrına yetiş gerek. Ana şu bir yıl ham yaşlar yılı deyip yalan kılınken. Her yılı bitti söz yaşlarına varıp takıladı. Sizlerden ümitiniz kaldı. Sizlerden baht saadetliyim ben. Ömürlerin uzak olsun. Bahtlı saadetli olsun. En Allah sevgen hulku adam kazletlerini sizlerden nasip edin olsun. Rahmet. Rahmet. Target. Yani bitti, meni hayalimde target yana bir derece ko'tarildi. O'zbekiston qahramoni avarasi bitirgan bilim dargohi bu. Sizler, hurmatli yoshlar, rosa inson hayotida shunday bir pallalar bo'lardi, muhim palla. Ana shu palla inson hayotini qanday bo'lishini belgilab beradi. Endi bizda qadimdan ancha yillardan buyon shunaqa holat borki, aksar insonlar shu 900-dagi o'qish boshlaydi. 9-11-sinf faynasi yarmida shunaqa yutib ketirib boradi. 10 yil o'qimagan narsani o'qib o'shanda aniqlab olaman, hal qilib olaman, o'qib olaman, o'qib olaman. Lekin sizlarda bu yaqinda boshlanmadimi? Anchadan buyon o'sha haligi stabil o'sha 6-sinf bo'ldi, 6-sinf o'qish kerak, 7-sinf o'qish kerak. Va bitta zo'r tomoni sizlar ma'lum bir vaqtda yo'naltirildingiz, bir kasbga yo'naltirildingiz. Axir o'sha rosa qiziq bo'lganda o'sha o'sha noto'g'ri ta'lim tizimini qurbonini bittasi menman. Qanaqa? 8-9-sinfda o'qiyotgan vaqtda kelajakda san'at institutiga kiraman, aktyor bo'laman degan aniq ahd bo'lgan. Bo'ldi, hech narsaga qaramasdan aniq shu ahd. Ana amakilar hammasi doktor, so'ng vrach bo'lishi kerak, so'ng xalq kelajakda odamlar davolashi kerak, men ukoldan qo'rqaman. Xullas uydagilardan qochib shu san'at institutiga tayyorgarlik. 11-sinfda meni qarang, artist bo'laman degan odamni maktab praktik bo'laman, tadbirlarman boshlovchilik qilib. Maktabda 11-sinfda meni imtihonsiz chuqurlashtirilgan sinfga olishdi. Qanaqa aytayman? Fizika, matematika, ingliz tiliga chuqurlashtirilgan sinfga.
25 maydan keyin san'at institutida degan bolani shunga olishdi. Endi dahshat ekan, hozirda o'ylab qarasam, endi tadbirlarda zo'r ishtirok etardim, sinf obro'sini olardim. A 5talik deydim, nima? 28 ta o'quvchi bo'lsa, 5 ta top eng zo'r o'quvchini tasmanidim. Fizika, matematika, ingliz chuqurlashtirilgan sinf. Va tushunmasdim, 11-sinf oxirida matematikada davlat imtihoni. Men hali ham tushunmayman. Nimaga aytayman? Kosinus boshlanish bo'lsa sinus, menga umrbod kerak emas bu narsa. Ishoringlar, umrbod kerak emas. Men to'rtog'im bor, iqtisodchi. Sayyor qo'ya ber, sayyora ekan mendek. U bolaga umrbod kerak emas bu narsa. O'sha paytda o'sha sayyor qo'ya ber, sayyor to'rni ko'proq matematikani o'qiganda bola yaxshi joyda ishlatgan bo'lardi. Agar o'sha paytda men matematikani davlat imtihoni tayyorgarligini ko'rmasdan, tarixdan, teatr tarixini ko'proq o'qiganimda bugun boshqa kelgan bo'lardim. Boshqacharoq bo'lib kelgan bo'lardim-da. O'sha vaqtida kerakli ta'limni vaqtida olmaganligida, o'sha ta'limdagi hamma bir xil bo'lish kerak. Mana shu kunlardagi yana bitta g'alati narsalardan-da o'sha holat davom etyapti. Bezotmancha ko'p gaplashganmiz. Magistraturaga topshirish uchun hali arz bo'lish kerak degan narsa bormi? San'at instituti magistratura topshirish uchun IELTS nechida bo'lish kerak? Masalan, men topshirmoqchiman-da, IELTS 7 talab qilyapti. Men IELTS 7 bo'lsa, menda masalafizga boramanman. Men shunaqa mahmoga o'xshaymanmi? Shu darajadan go'lga o'xshaymanmi men? Yo'q, keyin bitirasada, bu magistraturaga kirayotgan vaqtda IELTS 7 bo'lish kerak-da. Ani ilmiy ish qilib, zashtadan oldim emas. Qani eng qiziqarli joyi. Xo'p, IELTS 7 olib magistraturaga kirdingiz, a? Instek domlaning inglizini bilmaydi. Inglizini nima kerak menga? Mana mana qanga g'alati narsalar bor-da, qattan olasizlar g'alati emasmi degan. Mana shunaqa paytlar kelib chiqadi. Xullas, men bugun sizlarga havas qilyapman. Nimagaki ana shu g'alati holatlardan cheklanib o'tyapsizlar sizlar. Sizlar kelajakda, masalan, hozir oranglarda ertaga san'at institutiga topshiraman degan yo'q-da, aniq javob beraman. Yo'q, qanishni oyiga menimcha to'lib artis bo'lmaydi-yu. Ha? Yashiroq bir jiddiroq kasb egasi bo'lish kerak, xudo xolasa. Va niyat qilamiz, umid qilamiz. Sizlardan hali kelajakda niyatlarimiz katta. Xullas, endi attestatlar topshiriladi hozir sizlarga. Eng asos joyi keldi. Hurmatli ukalarim, hurmatli singillarim. Sizning qo'lingizdagi qog'oz bor-ku? Boya men aytgandek, ana chuqurlashtirilgan sinfda o'qiganman dedim-ku, unaqa attestat emas bu. U unaqa attestat emas, u targetniki bu. Buni kuchini, buni mas'uliyatini his qilishingizni xohlaymiz. Boya ukamiz zo'r gap gapirdilar. Ofisial olish haqida gap ketdi-ku. Bu maktab, bu dunyoda nechtaning ichida turadigan, ha? Dunyoda nechtaning ichida turadigan maktab. Va biz davrimizda 2-chilar, 3-chilar, 4-chilar, 5-chilar bo'lardi. Bugun sizlar o'quvchilar. Bu juda quvonarli. Hamma o'quvchi. Hali nimaga tabaqalanmagan toifaga ajratilmagan. Xo'sh, asta-sekin filial topshirsak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Bezodbek Jalilov taklif etamiz, o'zlari topshiradilar va o'quvchilarni asta-sekin nom-manom bu yerda aytib o'taman. Ha, ketib qolmanglar. Ketib qolmanglar. Ha, diplom ana asatamga ketib qolmanglar. Ana suv quyish degan narsalar bo'lmasa kerak sizlarda. Nima bu? Filial. Bu chiqarib beramiz. 3 ta ketmoqdek sarig'i bor, 6 metr. Bo'ldi, mana buni olib turaylik. Ichiga qo'sharak. Diqqat. Diqqat, hayajonli daqiqalar. Target xalqaro maktablarini 2023-2024 yil o'quv yilidagi bitiruvchilarni maktabni bitirganligi haqidagi guvohnomani topshirish marosimi. Xo'sh. Bu qaysi filial bu? Sebzor filiali. Baxtiyorov Abdurahmon Saidakbar o'g'li. Bunker 11-sinf. Olqishlaymiz. A bunker loyihasida qarsakinglar, qarsakinglar!
Sobirjonov Muhammad Jamshidovich. Olqishlaymiz. Qarsagina, masala. O'z sanolisizlar. Baxtiyor va Kamolaxon Bahodir qizi. Olqishlaymiz. Olqishlaymiz, olqishlaymiz. Alohida, alohida ta'kidlab aytaman va alohida guldiroz qarsaklar bo'lishini xohlaymiz. Sizni sinfdoshlaringiz orasida mana shunday o'quvchi bor. Shahrizoda Ibragimova Ro'zimurod qizi. Oltin. Ko'p chap emas, qarsakchali oltin. Raqobat bor-da, ha? Qarsaklar. Barakalla sinim. Qoyil. Qoyil. Mirdadayeva Zebiniso Abdumannopov. Olqishlaymiz. Zebiniso keling. Zakirov Shahriyor Ikromxo'ja o'g'li. Olqishlaymiz. Shahriyor olqishlaymiz qarsakinglar. Davronbek Ahmatov, Doniyor o'g'li. Davronbek olqishlaymiz qarsakinglar. Nigina Bonu Shomurodova, Normurod qizi. Qatar olqishlaymiz Nigina Bonuni. Abdurahmon Xo'ja, Abdulla Xo'jayev, Komoliddin o'g'li. Qarsakinglar, Abdurahmon Xo'jaga. Abdulloh Ahmedov, Otabekovich. Abdulloh Ahmedov. Mironshoh Quvondiqov, Davron o'g'li. Mironshoh Quvondiqov. Kamronbek Suyunov, Zafar o'g'li. Olqishlaymiz. O'g'loy Nig'matjonova, Lutfullo qizi. Xo'sh, davom etamiz. Hilola Mamarajabova, Yashin qizi. Olqishlaymiz. Tinchlik filialiga o'tdik. Tinchlik filialiga o'tamiz. Islomjon Baxtiyorov. Islomjon Baxtiyorov. Islom, Islom. Yo'mi? Jahongir Bekmurodov. Jahongir Bekmurodov. Jahongir Bekmurodov. Olqishlaymiz. Ulug'bek Boboxo'lov. U tinchlikning zvezdasi. Ulug'bek Boboxo'lov. Oyatillo Elmurodov. Oyatillo Elmurodov. Men o'chirilganlar va o'qimayman o'chirilganlar. Bir boshdan o'tib ketdi. Bitta oltin bor. Yo, o'chirilganlarchi. Abdulloh Ilhomjonov. Abdulloh Ilhomjonov. Qudratbek Jabborov. Qudratbek Jabborov. Shahzod Ma'murjonov. Shahzodbek Ma'murjonov. Marhamat Shahzodbek. Nasiba Omanullayeva. Nasiba Omanullayevani olqishlaymiz. Qarsakinglar. Yo, hamma chiqib bu yerdan turadi-ku. Xo'p. Yana bir faxr, iftixor. Ukamiz. Nodirjon Ravshanov, oltin.
Qarsa kelinglar. Muhammad Yusuf Sabirov. Muhammad Yusuf Sabirov. Muhammad Yusuf Sabirov. Muhammad Yusuf. Ha, turtku bola. Olqishlaymiz. Muhammad Yusufni olqishlaymiz. Xursandbek Yaxshimurodov. Xursandbek Yaxshimurodov. Xursandbek Yaxshimurodov. Xursand Yaxshimurodov. Behzod Mirsoatov. Behzodbek Mirsoatov. Behzod Mirsoatov. Sardor Ma'rufjonov. Sardor Ma'rufjonov. Qarsa kelinglar. Ha, o'p bu yoqda sizlar ham chalaveringlar qarsa. Nima qarsa, hamma qarsalar bu yoqda edi. Qarsa kelinglar. Xo'sh, Samar To'rayev. Samar To'rayev. Qaranglar bu attestat kuchini. Sizlar qarsaga ham chaldirmayapti. Abdusalim Abdukarimov. Abdusalim. Biladi, biladi. Yo'q, yo'q. Ulg'urmadi, ketmadi. Bittasi meni rasmiy tushib olay. Yana qaytarib olamiz. Qaytarib berasiz, Abdusalim. Baxtinur Ikromov. Baxtinur Ikromov. Bilol. Bilol Ilhombekov. Imron Polatov. Imron Polatov. Rustam Rayimberdiyev. Bravo. Ara endi Sergeli filialiga o'tamiz. Ham rayonlar. Komoliddin Ergashov. O'zi ham 39 ta ekanda. Fazliddin Farhodov. Fazliddin Farhodov. Aslan Nazarov. Aslan Bey. Aslan Nazarov. Diyorbek Namozov. Diyorbek Namozov. O'rinboy Qo'chqorov. Marhamat. Ulug'bek Quvonov. Shoh Jahon Ramazonov. Shoh Jahon Ramazonov. Azizbek Sabirov. Suhrob Shokirjonov. Suhrob Shokirjonov. Qudratbek Tojibayev. Temur Xolmo'minov. Shodiyona Eshqobilova.
Shodiyona Eshqobilova. Shohrux Abdullayev. Shohrux Abdullayev. Ibrohim Ablakulov. Edo'pis xanimini. Arsagira. Azizbek Choriyev. Azizbek Choriyev. Amrullo Ergashev. Amrullo Ergashev. Jahongir Hikmatov. Jahongir Hikmatov. Oltin topdik, oltin. Alimardon Ibragimov, oltin. Ali, Ali. Bravo. Britaniyaning bosh vaziriga o'xshaydi-ya. Qarsakinglar. Sarvar Mamatqulov. Olqishlaymiz. Nima gapim? Sarvar olqishlaymiz. Barakalla singlim degani yegim keladi. Mohira Mirza Ahmadova, oltin. Mohira. Bravo. 4 ta oltin bo'ldi. Qoyil. Bravo. Bahodir Ne'matullayev. Bahodir Ne'matullayev. Elshod Nuraliyev. Elshod Nuraliyev. Farhod Olimjonov. Farhod. Javlonbek Sulaymonqulov. Javlon. Hoji Akbar Xo'jakov. Hoji Akbar Xo'jakov. Sirojiddin Abdullayev. Nur Muhammad Jo'rayev. Nur Muhammad Jo'rayev. Sherzod Mahmadaliyev. Sherzod. Sher. Shahlo Shamsiyeva. Shahlo Shamsiyeva. Sabrina Sodiqova. Sabrina Sodiqova. Duryod Habibov. Duryodbek Habibov. Shirin Zikriyoyeva. Shirin Zikriyoyeva. Maftuna Alimova. Maftuna Alimova. Said Abbos Jamolov. Azamat Ne'matov. Azamat Ne'matov. Shodlik Rustamov. Shodlik Rustamov. Bo'ldi, bunisi qoldi. Mana shuni oxiri bitta bo'lamiz bo'yoq qilib ketgan edi. Bitta shuni o'qib bersiz. Azizbek Sheraliyev.
Abduvali Sabirjonov. Bitta bola boya qolib ketgan edi. Rustam Rayimberdiyev. Rustam Rayimberdiyev. Bu ana bola turibdi-ku, bola nimaga o'tiribdi yo'q? Ya, o'zimiz eski bitirib ketganimiz o'tgan yil. Havas qilib kiyib turib qolamiz. Ha. Tushunarli. Okey, sizlar tarbiyat qilsa bu yoqqa kelinglar. Yaqinroq kelinglar. Xo'sh, Behzod Jalilovga mikrofonni uzatamiz. Hozir eng qiziq nuqta nima zalda bo'ladi. Demak, hamma materialni tepaga otish. O'zi buni chet elda universitet talabalari qiladi. Endi biz boyaga aytganimizda samotenkamiz o'zimizni self value'imiz yuqoriligini his qilib, o'z ma'noni ko'rinlaring, bu meni g'oyam bor degan. Universitetni bitirayotgandek his qilyapsizlarmi yo ozgina bo'lsa ham? Maktab emas degan, to'g'rimi? Mana xuddi biz ham universitetni bitirayotganda mana shunaqa konvert, konvert ichida diplom va rektordan tashakkurnoma olgandik boshqada dumaloq. O'shani shu vizualizatsiyani sizlarga o'tkazdimki, ozgina bo'lsa ham tasavvur qilinglar, bir zo'r universitetni bitiryapsiz. O'shani ozgina bitta his qilasizlar va hozir bu yoqqa chiqamizda mansiyani tepaga otamiz. Kelish degan, ungacha bitta rasmga tushib olaylik, chiroyli turib olaylik, kelinglar, ustozlar ham endi mehnat qilgansizlar. Ustozlar, direktor kelinglar. Birodar kelinglar. Chiroy rasmini tushaylik. Ichinglardan kimda tilaklar bo'lsa, bemalol mikrofon sizlarga. Hamma ko'rinyapti. Bol. Yana bitta. Shunaqa zo'r kadr chiqardim avvalgi. Bo'ldi, rahmat.